Assalamu alaikum hammaga. Mana biz hozir sketch show'ni syomka qilgani keldik. Bugun mana kelim. Assalomu alaykum, holmaylar? Zokir aka, yaxshimisiz? Yaxshiga yaxshiman. Tinchmisizlar? Rahmat. Dirshod. Assalomu alaykum. Bugun kimga keldi? Bugun sana keldi. Assalomu alaykum. Abror. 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 Surat nima gap? Yaxshi. Esdan chiqdi bo'lmadingiz. Bugun mani keldim. Nonni qo'ying. Qorong'i ochdi, to'xtab turing. Bitta bola qilasiz. Sani galing, mani galing deyman. Aka, men kecha 10 km na telefonimda hisob berkan, 10 km peshkom bordim. Bugun yana taksida bor, mashinamni olib ketdim. Boshqa qiladigan ishim yo'q. Uyga chiqib ketdim, jo'natib yuborasiz. Hozir qarang, 2 1 bo'lib qolgan. 2 marta men bajardim, 1 marta bu bajardi. To'g'rimi? Aytib qo'ydim Zokir aka, siz gapingiz kiradi dedim. Bugun kim kelgan? Bugun siz kelasiz. Nima qiling? O'rningizdan turing. Mening telefon sizdikimi? Ha. Oling, yuring. Turing bugun mani kelib. Men bilyapman nima qilmoqchiligini. Turingmayapti. Kiyimimni yechib olsamman? Yo, yechmaysiz kiyimingizni. Bas senga yetasiz kiyimingiz bilan telefoningiz bilan. Bugun mani kelib. Da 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 da. Da da. Turing bugun mani kelib. Kecha indan peshkom ketdimmi? Biz tog'damiz, Sanjar. Bitta narsani tushuning. To'xtang. Biz tog'damiz. Sovuq. Kecha nima dedim men sizga? Hozir, hozir bas senga. Xo'p, tushaman. Men tushmayman demayman. Kiyim bilan tushaman. Kiyimni yechib. Yo'q. Boshqa kiyimim yo'q. Taksida ketib, to'xtang, stop. Taksida ketib, sen nima dedingiz? Yo'q. Bo'ldi. Taksida ketganda turing bugun mani kelib. Yo'q, xo'p, sizga nima foyda? Kiyim bilanmi, kiyimsizmi? Sizga nima foyda edi kecha taksida ketsam ham bo'lardi-yu? Men sizni o'yladim. Men ham sizni o'ylayapman. Yo'q, kiyim bilan bo'lmadi, men o'ylayman. Siz emas, kiyimingizni o'ylayman, bir ham yurib chiqadi. To'xtang. Zokir aka. To'xtang. Sovqatib qolmagin. Zokir aka, to'g'rimi? Yig'ishtiringlar, yig'ishtiringlar. Sani galing, mani galing yig'ishtiringlar. Bugun mani galim. Qani Abror, vaqti yaxshimi? Hozir kutilgan daqiqalar. Menga juda ham ko'p narsa yozishgan. Bitta narsa, bitta narsa-da. Hozir men kasal bo'lsam, bekorga Akfemedlanga yotib, yo'q-yo'q, ham plus 11 qilib bir davolab qo'yasiz sizni. Men tanishman. O'zingiz to'laysizmi? O'zim to'layman. Doktor shu yerdan. O'rtasidan. Men Abror Baxtiyoch, bugun meni kelim. Men Abror Baxtiyoch, tapchikalar bilan. Yo'q, tapchikalar bilan. Sanjar, tapchikani yetib qo'yaman. Yo'q, sen kecha gapirmadingmi? Bugun meni kelim. Bir. Boshqa narsalar taklif qiling. Bir. Pul bersam bo'lmaydi o'rniga. Yo'q, 10 ga tsaniman. Yo'q, yutqizasiz. Bir. Ikki. Odamlar so'rashyapti, qilmasa nima bo'ladi deb. Uch. Qilmasa o'zimiz kelishganmiz, er kechasi. To'rt. Besh. Telefon bilan. Olti. Telefon bilan. Yetti. Sakkiz. To'qqiz. O'n. Bugun mani kelim. Boshingiz ham kirsin, boshingiz ham. Kirmadimi? Telefoningiz ham kirsin. Telefon ham kirsin. Ha, men erkakcha o'ynayapman. Soling telefonni. Yo'q. Soling. Yo'q. Soling yoki boshqa yerdan tushasiz. Soling endi tiqing. Endi tiqing. Ana, bugun mani kelib. Mana ko'rib turgan edik, Abror Baxtiyoch bilan hozir. Bugun mani kelib. Lekin ertaga Abror kelib. Tomosha qilamiz. 2 2. Ammo. Hamini ol. Hamini. Hamini quritib qo'yma. Mana ovoz. Mana. Shilovatda. Shilovat. Mario. Ertaga kim kelib? Ertaga siz kelasiz. Acho macho. Okay. Bir o'zing qo'yib. Zokir aka, nima deysiz bu o'yinimizga? Sanjar ham tiqish olib qo'yasan. Men bunaqa o'yinlarni ham ko'rmaganman, bunaqa o'yinchilarni ham ko'rmaganman. Bugun mani kelim. Gap yo'q, sizga alingizga gap yo'q ekan, zo'r ekan.